Mana shu 0-lar 93-93 kanaliga o'tib obuna bo'lamiz. YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari, yangisi zo'ri aka-ukalarim, marhamat, kimda kim rozigirishga qatnashmoqchi bo'lsa, musofirlar kanaliga o'tinglar, 93-93 deb yozsangizlar, kanallar kelib chiqadi. Asosiy sovrin 4 ta mashina va 45 ta pul sovrinlari bor. Rossiyadan o'ynaydigan aka-ukalarimizga 1,5 ming rubldan, O'zbekistondan o'ynayman degan aka-ukalarimga 190 ming so'mdan. Batafsil hozir video davomida ham aytib o'tib ketamiz. Akamni o'zlari ham qolgan ma'lumotlarni hozir berib o'tadilar. Marhamat. Assalomu alaykum YouTube. Assalomu alaykum musofirlar va O'zbekistonda ishlab yurgan aka-uka singillar, hammangiz yaxshimisizlar? Yangi uyimizga start berdik. Bu uyimizda 4 ta mashina ishtirok etadi. Undan tashqari pul yutuqlari ham bor. Pul yutuqlardan 10 ta 100 dollar, 10 ta 50 dollar va 25 ta 3000 rubl pul yutuqi. Mashinalardan Captiva 4 avtomobili, Spark, Damas va Nexa Ravon avtomobili o'ynaladi. Kimda kim o'yinimizda ishtirok etmoqchi bo'lsa, bemalol ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, ko'rsat. O'zbekistondan qatnashaman deganlar, O'zbekiston karta nomeri, Uzcard, 190 ming so'm biletlarimiz narxi. Kimda kim o'ynamoqchi bo'lsa, 190 ming so'm O'zbekiston Uzcardimizga pul o'tkazib, ismimiz Jamshid Temir deb chiqadi. Shu nomerga pul o'tkazib bo'lib, chekini mana bu Telegram nomeri +7 964 222 62 63 telefon raqamini telefoningizga saqlansangiz Telegram kelib chiqadi. Pul ko'chirganingiz haqida chekni olib, mana shu Telegramga yuborsangiz, biz sizga albatta biletlardan beramiz. Rossiyadan turib o'ynamoqchi bo'lganlar +7 964 222 62 63 telefon raqamini telefoniga saqlantirib qilib, Sberbankga o'tib 1,5 ming rubl pul ko'chirib, ismingiz bunga ham Jamshid Temir deb chiqadi. Chekini xuddi shu nomerga Telegram ulangan. Chekini uzatib, telefon nomer va ism familiya yozib qoldirsangiz, biz sizga albatta biletlardan beramiz. Omadlaringizni sinab ko'ring, gazga bosamiz, like ni bosing. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, kommentariyani ham banglatamiz degan umiddaman. Marhamat, hozir to'liqroq video obzori boradi sizlar uchun. Thank you.
mana qanday yozilgan bo'lsa, mana shunda musofirlar 93-93 YouTube kanallariga yozasizlar va o'sha yerda o'tib videolarni ko'rasizlar va kommentariyada ham Telegram guruhimizga ham qo'yaman. Buni ham silkasini qo'yaman tushunmagan aka-ukalarimizga. O'tib obuna bo'lib, like'ni bosib, banglatib o'tirasizlar. Mani kanalimdan ham John Leifer bo'ladi, ham ukshuni kanallaridan ham John Leifer bo'ladi. Ikkita kanaldan o'sha kunga final kuniga John Leifer qilib sizlarga ma'lumotini berib boramiz. Telegram guruhimizga eng asosiy ma'lumotlar, kunlik ma'lumotlar berib boriladi.